Vay joningdan deb orasizlar-da. Mana bu haqiqiy go'zallik. Bu buni haqqish zilmingan shopir akalar tushunadi buni. Nima deydi aka? Ha, mos. Qarang, sotkiz kelmayapti. Ha, buni qani minnosi. Biz ish qilishimiz kerak. Yaxshi, endi sizlar bular interaktivlik endi shuni usta akalar. Xudo xolasa chiqdi bu. Bunga 1 yil mehr berildi o'rtalar. Endi gapiring, nimalar qildinglar? O'rtoqlar, hozir ovozlarni eshitirsizlar motorlarni. Hozir ko'taramiz. Silindrlarini ham. Mana, taglari ham vobshe shikarni o'rtoqlar. Mana shu zildi asijitkasi qolib qoladi, ulgimayapsizlar-a. Bu ham mana shikarni ko'rib turibsizlar. Aka, ko'taringchi. Uchovini ham ko'taraveringlar. Çok teng koşunca kazanır mıydı reka? Allah'ım bu da
ko'. Вообще шикарный урталар. Легкая муса лайк вас куда. Бошка, не надеюсь, кем хайромман. Не надеюсь, кем хайромман, турусы. Аке, цилиндр, камаз, система, дизайн, дизайн, дизайн. Хова, дизайн. Хова, лик. Я пью. Берем тебя, блока зил, але съемка комоды. Зор. Assalomu alaykum avtoshaharliklar, o'rtoqlar. Bugun men hayron qoldim, lekin sizlarga ko'rsatmasam keta olmayman. O'rtoqlar, men zillarni qaraylaman. 31 da namanganliklar boplaydi ustalarimiz desam, anjonlik akalarimiz ham qolishmas ekan. Vobshe yirtib tashlashibdi, men qaraylar. Voyda deysizda, bugun men ko'p gapiraman. Yozasizlar, ko'p ma'lumot berasan, ko'p gapirasan. Ha, arziydi mashinalar. Zil 131 bir emas, 3 ta. Eng zo'ri mana qaraylar. 1 yil davomida terishibdi akalarimiz. Vobshe hayron qolasizlar o'rtoqlar. Juda chiroyli. Hop. Lekin mana bunga ishqim ketdi. Yo'lda ham kelyapti deng. Hamma qarayapti. Voy gap yo'q. Mehrni berib ochdi deydi. Hozir Andijonda turibmiz o'rtoqlar, ma'lumotni boshlaymiz. Aka keling. Videoga tushgani xijolat qildilar, shuning uchun video orqasida ma'lumot beraverasiz, aka. Aka, qaysi birdan boshlaylik? Keling, mana shundan boshlaylik, buni oxiriga qo'yib qo'yaylik. Gap yo'q. Xudo xolasa, aka, sotamiz buni. Sotiladi. Sotadigan qilib narxda ayting, aka. Boshlaverdik o'rtoqlar. Yili necha endi buni? Yili 89. 88 shunaqa. Bunisi nechinchi yil? Buyam 89 bo'lsa kerak. 89-yinchi yil o'rtoqlar, Zil 131. Aka, qachon tayyorlab bo'lindi bu mashina? Voyda. 1-2 oy bo'ldi buni terilganiga. Aha. 1-2 oy bo'ldi chiqqaniga, xudo xolasa. Zil restyling desa ham bo'laveradi. Ey. Akamiz ochdi. Silindr. Aha. Kamtar akalar, aka, motordan boshladik shuni. Motorlar aylantirib ko'rsa ochilmagan. Yo'q, yangi mashina. BMW stildan qilsizlar-da. Ayt. Motor 31 mi? 31 motor. Yo, Uralmi aka? 31 motor. Zil motor ekan o'rtoqlar. Zavodskoy. Zavodskoy. Xo'p. Nima deymiz aka mashinaga endi? Xudo xolasa. Mashina xudo xolasa minore degan mashina. Minore degan mashina. Kami yo'q. Kommentga yozinglarchi. Mashina zo'rmi, shumka bo'lgan u? Shumkalar bo'lgan. Beton eshiklar. Xo'p, afshivkalar qilingan, sideniyalar, sidena deyma, linoleumlar qilingan, sidena chexollar. Ey. Ya, ancha davrlarga zil ko'rmadim. Sizlar ko'rdinglarmi, yo ko'rmadinglarmi? Xudo xolasa chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Aka, qimmat etmang dedim. Maqsad nima? Sotish aka deyaptilar. Shunga narxlarni hamma yo'q ishlaydi, tablolar, muammo yo'q mashinada. Yaxshi. Ular ham yangi motor. Kuzov. Kuzov 440 ga 240 135 bo'yi. 440 240 135. 5. Yaxshi. Qadramlilar butun tashlangan. Aha. Ichida ham gaz balon bor. Hozir gaz balon ramani ichida. Ha, qadramlining ichida bor. Nechta? Nechta bor edi? 6 ta. 6 ta torpeda bor. 6 ta torpeda. Balonlar aka, 5 kamer, 6 u ham. 5 kamer balonlar mana o'rtoqlar. Boshda yangi ekan aka bular. Yangi. Endi ichib-icha sinab ko'rdim. Silindri qanaqa aka? Kamaz silindr. Kamaz silindr. Aka, menga kapotini ochib bering, hozir bir motorni ko'rsatib ketay. Bir voshdan oxiriga olib qo'ydim mana zildi.
Aka, nech pul qilamiz buni? 15.5 bir yo'lini qilib beramiz. 15.5 kelishtirib beriladi. Mana. Ko'ringlarchi. Vobshe shikoyat, kamchilik yo'q. Xudo xolasa. Dokumentlar bo'lgan, yangi ochilmagan motori. Ay, mashalloh. Oldilar, qaranglar faralarni. Aka, kechqurun olaylik deb maslahat qilishdi. Aka, kechqurun mashina o'zi chiqmaydi desam, sviti chiqardi, aka. Dedilar, lekin yirtib qo'yishdi xudo xolasa. Aka, 15.000 dedingizmi? 15.5. 15.5 kelishtirib beriladi. Chipchin qachalar yuramiz aka, aytavering. Chipchin yo'lda bozor yo'q beramiz. Aka, uni yo'q-yo'q bitadimi, bitmaydimi? Qo'shadi. Ha, qo'shadi. Bo'ldi. Bu yog'ini telefonda kelishasizlar, yetmay qolsa-chi aka. Qorin variant. Endi holatga qaraymiz, na bo'lsa yaxshi. Xo'p, bo'ldi. Demak, biz keladi biz. Kelishsa bo'ladi, aka. Xo'p, navbatdagi o'rtalar bu nechinchi yil? 90 bo'lish kerak. 90-chi yil o'rtalar. Bu qanaqa motor aka? Bu ham 131 motor. Zil motor bu. Motor qo'l savat qilingan. Aha, aytavering. Xudosi yangi mashina, radno kraska. Bu ham aka noldan terildimi? Noldan terilgan, 1 yil ishlagan bunisi. Ha, yurib turgan mashina hozircha. Ishlab yurgan bu. Ballonlar ham o'zi yilib ham ulgurmagan 1 yilda ham. Eskami, oltovi ham. Keyin kabinkasi radno. Silindr. Silindr bir xil, kamaz silindr, padrani tutib tashlangan. Aha. O'rtada ham 5 ta gaz baloni bor, tashqarida 80 taligi bor. Aka, ramalar butunmi? Ramalar butun. Javob berasiz ramalarga aka. Gap yo'q. O'zim terganman mashinalarni. Havaska o'rtoqlar, bu rabochiy ekan, yurib turibdi ekan. 1 yil ishlagan bu. 1 yil ishlagan. Gap yo'q. Mana mashinani zo'rlari. Buni nech pul qilib beramiz aka endi buni? 14. 14 ming kelishtirib beriladi, ha? Chirchan, nima qilamiz? Bu zarur sotib olaveramiz. Bozorda 16 ming, 17 ming deyilyapti, albatta kami bor. Lekin aka, mo'jalga yaqin qilib aytyapsiz, xudo xolasa. Men aytdim aka, qo'shmang. Oladigan odam telefon qilib, xudo xolasa olsin, ozroq qiling dedim. Lekin aka, xudo xolasa puliga arziydi mashina. Ha, mashina kam yo'q, hamma yo'q, yangi mashina. Misol uchun aka, akkuratni chiroyli mingan odam, o'sha aytgan tonnasini yuklagan odam 1-2 yil qilt etmay minaveradi, xudo xolasa aka. Bu nech tonna maslahat berasiz bu resor nimalariga, endi buzinglar tergan bo'lsanglar. Buni 14-15 kador narvani. 15 tonnagacha narvani. Xo'p, aka, tormoz sistema qanaqa bo'lardi? Havo sistema. Havo sistema. Shu hozir yurib kelib, bitta tormoz ekanda shuni sanchib qo'yapsiz mashinani. Tez ushaydi. Vobshe sanchib qo'ydi, to'g'ri. Yangi mashinalarni ham ko'tarib tepadi bu. Bu endi asosiysi, vaqtlaringni olmaylik o'rtoqlar. Buni yili 91mi? 90. 90-chi yil. Voy joningdan devorasizlarda. Mana bu haqiqiy go'zallik. Bu buni haqqi zil mingan shopir akalar tushunadi buni. Nima deydi aka? Ha, mos. Ey, qarang, sotkiz kelmayapti. Ha, buni qani men bo'lsa. Biz ish qilishimiz kerak. Yaxshi, endi sizlar bular interaktsiyalik, endi shuni usta akalar. Xudo xolasa chiqdi bu. Bunga 1 yil mehr berildi o'rtoqlar. Endi gapiring, nimalar qildinglar buni? Buni hamma yog'ini ko'rib chiqdik. Motorlar ochilmagan agregat. Motor korobka, mosla, pon agregat. Bir qator ko'rib, ochib ko'rib bo'ldi. Aha. Agregat ochilmagan anaqasi. Tipa faralarni ham. Kraskasi atvijit qilingan. Asijitlar bo'ldi. Voy, gaz balon nechta aka endi bunda? 2 ta 100 talik, 3 ta torpeda bor. 2 ta 3 ta tal 150 ta. Yo 60 talik aka bu. Yo'q, 100 tadan bular. Ichidagilar ashyo. Xullas, 350 shunaqa ekan. Ey, vey, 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 vey. Maylimi chiqsam aka? Bemalol. Ha, qaraylar, e'tibor berishganda, gabarit chiroq yoki ham gabarit ham oyoqdagi kechasi chiqib turganda qaraylar. Balandlik uchun pannoshka yana bitta qilinganda. Shumka aka? Shumka. Aka, bir hozir yo'llarda keldiz, shumka tiqirdigan ovoz bilintiryaptimi? Yo'q, aka. Yo'q, bu boshqacha chiqdi. Boshqacha chiqdi. Voydat. Gap yo'q. Anjonlik akalar. Ventilyatorlarni qo'yib qo'yishibdi. Poliklarni qaranglar. 3D polik deydimi aka? Ha, evako deydimi, nashaqa deydimi? Evakordan. Sidina chexollar. Oho, pul soladigancha, kirayam qipslar shekilli. Yuk tashimadi aka hali bu. Yo'q, bu ish qilgan yo'q. Hali ish qilgan yo'q o'rtoqlar, save shekilli. Mana ular sanadimi aka? Ha,
suqadigan ventilyator ya nima degani? Moslamalarga sigaret ilashtiradigan, ha? Ha, bo'ldi, tushunarli. Voy, mashallah. Hamma yo'q ishlaydi, aka. Hamma yo'q zavodskoy bo'ladi. Hamma yo'q zavodskoy. Oh, oh, oh. Mana Pioneer kolonka gap yo'q. Shu rulda mana kirishkasi qopdi, aka. Borida qo'yilmay qopdi-ku. Qo'yib berasiz, aka? Ha, qo'yiladim. Aka, bu ham zilmi? Ha, 131. Yo'q. Motor. Ha, zil. Zil motor. Ochilmagan motor. Aka, iltimos, buni qimmat aytmang. Oson odamlar mazza qilib. Ha, xudo xolasa. Aka, yo'lida qilib ayting. Minsin. 16 yarimga beraveramiz. Beraveramizmi? 16 yarimga beraveramiz. Tushaylik. Tushaylik-a? Tushamizmi? Qani anaqasi? Qani edi, o'ylanyaptilar o'rtoqlar. Aka, bitta savol. Ishqivoz bo'ldim, aka. Rosa mingim kelyapti. 10 ming pulim bor desa, qilib berasizmi, aka? 1-2 oyga. Yo'q, bunisini qila olmayman. Qilib bera olmaysizmi? Naqdgami bu, aka? Naqdga beraman. Ko'zga yaqinda. Yafiyo. Monolari ham. Aka, nima deydi, mana shpilka deydimi, nima deydi? Strumekalari. Ha? Strumekalari. Kigin, aka, aytganchilik, razvodka hammasiniki ishlaydi, ha? Hammasi ishlaydi. Hammasi ishlaydi. Qo'shilishlari ham havolik qilingan, ko'tarishlar ham havo sistema qilingan. O'zini havosini anaqasi ham kamazniki qo'yilgan. Rapsnolari ham. Hozir gapirgan sari gap kelyapti. Vaqtlaringni olmayman deyapman. Aka, bo'ldi. Xudo xolasa, hamma dokumenti bo'lgan, qayta jihoz, ha? Qayta jihoz, og'darma, gazlarga, ruxsatlarga bor. Uf, uf, uf. Hop. O'rtoqlar, ozgina ma'lumot qolib ketibdi. Aka, dokumentda GBA ham yo'q bo'lgan dedingiz. Aka, bitta savol bor. Endi aka, u vohalardan kelish bor aka. Sal Qoraqalpog'iston qiziqqanlar bo'ladi-da aka, uzoq yo'l to'g'risi. Shunga aka, misol uchun mana videoni ko'rib, o'zingizlar aloqa Telegram ustida syomkalarni qilib, kelishib qolsanglar, olib borib berasizlarmi? Ha, berilaveradi. Bo'ldi, bu yerda ko'radigan boshqa. Olib borib berilaveradi kerak bo'lsa. O'rtoqlar qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilinglar, xudo xolasa akaga. Agar olib borib ham beradi, hech qanaqa aka. Xudo xolasa zapchaslariga tegilmaydi. Mana shunday ko'rilgandi. Mana shunda agar kelishib qolsanglar, olib borib beraverasizlar. Gap yo'q, bosaverasizlar o'rtoqlar. Xo'p, aka, bu 90 dedingiz. 16 yarim kelishiladi. Bu necha yil? Bu emas, 90 bo'lsa kerak, 89 bo'lsa. 14. 14 kelishiladi. Mana 15 dedingizmi, qancha dedingiz? 15.5. 15.5 kelishiladi. Aka, hammasi noldan terilgan mashina. Ha, noldan. Hech qanaqa hali eski narsa olgandan keyin. Yo'q, yo'q, mashina xudo xolasa. Bu yeri buzilib, bu yeri buzilib qilinmaydi. Bo'ldi. Telefon raqamlar video pastda. Bemalol telefonni qilinglar, sotilib ketmasidan. Bunaqa mashina menimcha bu yil endi ko'rdim mana bunaqa ideallarini. Xudo xolasa sotvor sotilib ketmasidan ovolaveramiz o'rtoqlar. Tez aloqaga chiqib, aniq manzilda aytib oling aka. Qayerga kelib? Qayerda turibmiz? Andijon viloyati. Andijonda turibmiz. Andijon viloyati Nayman qishlog'i. Nayman qishlog'i. Mana bu yerda yangi mana Andijon City'lar mana qurilib, nima bo'lak? Mana shu yerda endi manzara chiroyliligi uchun shu yerga ataylab olib kelib, qaranglar go'zallikda. Xudo xolasa telefonda qilib ovolinglar. Ismingiz nima edi aka? Imomali. Imom alaga da telefon qilsanglar, xudo xolasa kelishtirib berishadi. Aka, necha yildan beri shuning ichidasiz? Bizga uzoq bo'lgan. Qancha bo'ldi? Yoshlikdan texnikanchidasiz? Bizda endi ota-bobolarimiz ham ustada. Gap yo'q. Zo'r. Hozircha 3-ta. Ha, 3-ta. Yana tayyorlaymiz, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa tayyorlaymiz. O'rtoqlar, obunachilarim, mana shu mashinalarga bittadan like bosib qo'yinglar, xudo xolasa. Sizlarning ishingizga ketmaydi, ko'pchilik ko'rsin. Gap yo'q aka, shunchalik. Tehnika olib chiqsiz. Ovolinglar, xudo xolasa. Ko'rishguncha.